25 gün avval dollar tushib ketadi deb aytgan edim. Pulingiz uyingizda qadrsizlanib ketadi. Ha, qayerdan oldingiz o'zi bu fikrni? Dollar sinadi deganda, sekin-sekin dollar boshqa valyutalarga nisbatan, ayniqsa pullarga nisbatan qadrini yo'qotaveradi. Dollar qisqa muddatda to'chinoq chiqadi, ketmaydi, chiqadi, kesmaydi. Rossiyaga borib topiladimi? Ayniqsa dollarga nisbatan konspirologiyalarni butun xalqimizni e'tiborini shunga qaratishdi maqsad. Muhim narsa bitta qisqa muddat va uzoq muddat. Biz sizga bitta narsani taklif qilamiz. Ishonchni. Ya'ni bo'sh turgan mablag'larni tillaga o'g'irib qo'yinglar degan maqsadda gapirdim. Bu albatta hech qanaqangi dunyodagi umumiy savdo aylanmasiga ta'siri bir sezilarli emas. Ya'ni investorlar vahima qo'zg'atadi va unga nisbatan ishonch yo'qolishi. Xuddi sizning holatingizga o'xshash bo'lgan narsa. Krizisda qo'lida naqd pul bor odamga yetadi. Deylik, hozir siz 10 ming dollarga tilla qo'ysangiz, 5 yildan keyin u tillingiz 50 ming dollarga aylanadi. Sotib olsangiz 49 ming, 48 ming. 5 yilda AQSh ekonomikasi stabil davrga o'tdi. Endi biz trendni o'zgartiramiz-da tushiramiz sekin-sekin deyapti. Agar taqinchoqqa nazar tutasmi yoki lomga nazar tutasmi? Yo'q, u lomda 5% yo'qotish. Juda katta yo'qotish. Va aynan xuddi shunday paytda dollarga ishonch oshadi. Zaif tomonlari bor, lekin dollar sinish degan iborani o'zi menga yoqmayapti. Sinmaydi hech qachon. Bugungi kunda dollar tizimi meni fikrimcha o'ta stabil va muhim. Yaqin orada kelayotgan bilmadim 15-20 yil ichida ma'lumcha hech narsa bo'lmaydi dollarga. Birinchi jahon urushidan so'ng AQSh dollari xalqaro zaxira valyutalardan biriga aylanadi. Ikkinchi jahon urushidan so'ng aynan Bretton Woods kelishuviga ko'ra u funt sterlingining o'rnini ham egallab, jahondagi asosiy valyutaga aylanadi. Demak, bugun AQSh dollari xalqaro doirada eng ko'p operatsiyalar amalga oshiriladigan valyuta hisoblanadi va bugun bekorga men dollar haqida gapirayotganim yo'q. Suhbatimiz aynan AQSh dollar xususida bo'ladi. Xalqona tilda gapiradigan bo'lsak, dollar sinadimi yoki yo'qmi degan savolga bugun javob topishga harakat qilamiz va bugungi suhbatdoshlarim men tanishtirib o'tishim kerak. Avvalambor assalomu alaykum. Har biringizni ko'rib turganimdan xursandman. Demak, bugun mening suhbatdoshlarim xalqaro iqtisodchi Shuhrat Rasul, tadbirkor Anvar Abduqayyum va shuningdek ko'p yillik xalqaro tajribaga ega bo'lgan moliya eksperti Tamilla Qurbanovalar. Bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Bir necha mamlakatlarda dollarning o'zi bugun pul birligi sifatida qabul qilingan va aksariyat davlatlarda muomalada hisoblanadi, xuddi pul birligi singari. Va 2023 yilning 20-sentyabr holatiga ko'ra, endi Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zida mavjud bo'lgan o'sha dollarning bori, ya'ni 233 trillion dollar, ya'ni bu muomaladagi dollar. Va shuni qo'shimcha qilib o'tishim kerakki, o'sha 1971 yilda AQSh g'aznachilik rahbari Jon Kanalining bir gapi bor ekan. Dollar bu bizning valyutamiz, lekin sizning muammongiz degan. Haqiqatan ham dollar bugungi kunda men yuqorida aytib o'tganimdek dunyodagi eng ko'p o'sha operatsiyalarda foydalanadigan valyuta bo'lib turibdi. Bugungi o'sha muhokamamizdan o'tishdan oldin qisqagina bir Shuhrat aka sizga yuzlanmoqchi edim. Global miqyosda bu valyutaning o'rniga qisqa to'xtalib o'tsangiz, keyin biz davom etamiz. Bretton Woods kelishuvlari endi bugungi kunda amalda ishlamayapti. 70-chi yillarni shu o'rtalarida 76-chi yili Yamayka kelishuvlari bo'lgan va shu Yamayka kelishuvlari natijasiga ko'ra xalqaro moliya institutlari shakllandi, xalqaro valyuta fondi, Jahon banki shakllandi, uning haligi ta'sischilari belgilandi va shu Bretton Woods kelishuvining mazmun mohiyati nimadan iborat edi? Mana shu 44-chi yili Ikkinchi jahon urushi oxirlab qolgan paytda Yevropa davlatlari o'sha paytdagi hukmron valyuta bo'lgan funt sterlingni mana shu emitenti Britaniya imperiyasi iqtisodi juda nochor ahvolga tushib qolgan paytda Amerika o'zining valyutasini jahonga taklif qiladi. Mana bizni valyutadan xalqaro shu haligi muomala vositasida foydalansangiz bo'ladi deb va u garantiyalagan. Ma'lum bir unsiya oltinga, unsiya bu oltin standarti 30-31 gram. Mana shuncha biz Amerika Qo'shma Shtatlari dollarini beramiz. U haligi suzuvchi kursda emas, qat'iy belgilangan kursda bo'ladi degan. Va mana shu haligi aqida bo'yicha jahon mana shu moliya tizimi bir necha 10 yil ishladi, lekin 60-chi yillarning oxiri 70-chi yillarning boshida bu tizim kamchiliklarga ega ekanligi ko'rindi, bu krizga uchradi.
Ve mana şu biz aytgan Yamayka kelishuvlari imzolangan. Qaysi ma'noda krizga uchradi? Mana shu va'da berilgan dollar, va'da berilgan unsiyaga nisbatan berilmaydigan bo'ldi. Amerika bosh tortdi. Shu paritetda dollar to'lab berishga. Endi hali mashhur Fransiya prezidenti bor, uni hamma biladi, iqtisodchilar hammasi. Yamayka kelishuvlari natijasiga ko'ra nimalar yuz berdi? Yamayka kelishuv natijalariga ko'ra sodda qilib aytadigan bo'lsak, AQSh dunyoga endi mana dollar birinchi nomerli valyutaga aylandi. Biz sizga bitta narsani taklif qilamiz. Ishonchni dedi. Shundan beri mana shu ishonch asosida dollar birinchi nomerli zaxira valyutasi bo'lib kelyapti. O'tgan yilgi statistika bo'yicha ko'radigan bo'lsak, jahon savdosining 80% dan yuqorisi, 86 deyilyapti, 88 deyilyapti dollarda amalga oshirilgan. Undan tashqari dunyodagi olingan qarzlarning ham teng yarimidan ko'prog'i dollarda berilgan, berilgan. Dunyodagi portfelli investitsiyalar deymiz. Bu ma'noda ham dollar juda va juda jozibador. Berayotgan protsentlarni boshqa ishonchli birorta bir valyuta bermaydi. Va bundan tashqari ham mana shu biz aytgan haligi portfel investitsiyalari xalqaro moliya tizimlarining o'ta va o'ta konservativligi, ular biror narsani qilishga shoshilmayapti. Shuncha narrativlar bo'lishiga qaramasdan bugungi kunda dollar tizimi meni fikrimcha o'ta stabil va muhim. Butun dunyo valyuta zaxiralarining 58% ham bugun dollarda ekan. Aynan. Xalqaro zaxira valyutasi degan tushuncha bor. Bulardan biri dollar, undan tashqari yana 3 ta valyuta kirar ekan. Ular funt sterling, yen va yuan. Anvar aka, endi sizni bekorga chaqirganimiz yo'q. So'nggi o'sha vaqtlarda siz o'zingiz ijtimoiy tarmoqlarda ham juda faolsiz. Mana taniqli tadbirkorlardan birisiz. Qayta va qayta dollar sinishi haqida o'zingizning bir tahlilingiz berib kelyapsiz. Nimaga asoslanib, qayerdan oldingiz o'zi bu fikrni va men qo'shimcha qilmoqchiman. Mana hozirgina ko'rdim, Markaziy bank kursi bilan 12736 so'm tashkil qilyapti 1 dollar. Ya'ni bu oshib boryapti, tushadi deyapsiz, baribir oshib boryapti. Xuddi shunaqa, siz ham so'mga nisbatan deb tushunibsiz. Men buni aslida tadbirkorlikka aytganman. Bilasiz, men xalqaro biznes bilan shug'ullanaman. Doim valyutalarni har kuni kuzatamiz. Hattoki ertalab peshinda kechqurun ham kuzatamiz. Chunki bizga tushgan pullarda, masalan 100 ming dollarni 1% xato qilsangiz ham, masalan 0.1% xato qilsangiz 100 dollar, 0.5% xato qilsangiz 500 dollar yo'qotasiz. Ya'ni kurslarni doim nazorat qilib turamiz. Shu rubl bo'yicha ham, yuan bo'yicha ham. Endi dollarni sinishiga keladigan bo'lsak, o'tdi dollar sinadi deganda, sekin-sekin dollar boshqa valyutalarga nisbatan va ayniqsa tillarga nisbatan qadrini yo'qotaveradi. Butun xalqimizni e'tiborini shunga qaratishdi maqsad. Ya'ni mana chetdagi muomalasi kamayadi demoqchimisiz? Kamaytirish, kamaytiringlar degan ma'noda. Mana tadbirkorlar bilsangiz, pulini shu 1 million dollar, 500 ming dollarni ham dollarda saqlaydi. Turkiyada unaqa emas. Qisman yevroda saqlaymiz. 500 ming puli bo'lsa tadbirkor 100 mingini yevroda, 100 mingini o'sha boshqa yuanda, 100 mingini dollarda, 100 mingini o'zini davlatini ishlatadigan pulini. Bir qismini tillaga tikib qo'yadi doim. Ya'ni bo'sh turgan mablag'larni tillaga o'g'irib qo'yinglar degan maqsadda gapirdim. Chunki hamma dollarda saqlashi va uni yo'qolishini tushunmaydi. Ko'pchilik tadbirkorlar dollar inflyatsiyasi yo'q deb hisoblaydi. Vaholanki dollar oldingi yilgi inflyatsiyasi 7% bo'lgan. Bu 7% degani siz yil oxirida 7% puling kuchini yo'qotadi degan. Mana shuni tushuntirish maqsadida odamlarning e'tiborini jalb qilish uchun etilgan gap edi. Mana ta'minlar masalan, to'g'rimi? 7% undan oldingi yil 5%, undan oldingi yil 3% bo'lgan ekan. 15% yo'qotgan 3 yilda. 30 mingga 15% normalniy summa bo'ladi. 4,5 ming dollar. Ya'ni o'sha 30 mingiga nima sotib ola olardi-yu? Hozir o'sha 30 mingga oldingi 25,5 ming dollarlik mol sotib ola oladi. Mana shuni tushuntirish maqsadida edi. Lekin bunga ikkita sabab bor edi. Birinchisi Saudiya Arabistoni bilan Amerikani kelishuv bor edi. Ya'ni neft sotuvlarini dollarga kotirovka qilish va shu shartnoma tugaganligi e'lon qilingan kuni bilsangiz, shu kuni butun dunyoda birjalar cho'kdi. Amerika birjasi, Nasdaq ham hammasi tushib ketdi. Bir necha haftadan beri mana hali hech bir ozgina ko'tarib olishsa ham Fed orqali. Fedda qarorlari bilan foizni o'ynatib ozgina ko'taryapti, lekin baribir pastga qarab tushyapti. Ya'ni agar shu Saudiya bilan shartnoma yangilanmasa,
dollarni orqasida turgan boy ettilar-ku. Tillaga edi, keyin tillani olib tashlashdi, lekin tillani olgandan keyin ham u neft bilan mustahkamlab qo'yilgan edi. Chunki dunyoda asosan energetika resursi hamma sotib oladigan bu neft eng katta oborot bo'ladigan. Va neft faqat dollarda sotilganligi uchun ham u ham ushab turardi. Bu endi men o'sha xalqaro ekspertlarni fikrini ko'rganimdan keyin oxiriga yetdim. Ya'ni neftga dollar kotirovka qilinmasa, dollar kelajagi nima bo'ladi? Bu birinchisi, ikkinchisi bilayotgan bo'lsangiz, yuan bilan, mana Xitoy bilan hozir banklarimiz yuanda savdo qilyapti. Biz ham yuan to'lab beryapmiz. Rossiyaga milliy valyutada. Milliy valyuta. Biz so'mda to'lamaymiz. Rossiyaga ular rubl tushirib beryapti banklarimiz. Oldin unaqa bo'lmasdi. Oldin bizning valyutamiz neutral bankka borardi, dollar bo'lardi. Dollarni Rossiyaga to'lardi, Rossiya uni rubl qilardi. Ya'ni aylanib borardi. Hozir mana pul to'layapmiz, 2 kundan keyin Rossiyada Sberbankda rublga aylanyapti. Yuanda ham xuddi shunaqa. Ya'ni oldinlari cherez dollar bo'ladigan narsalar sekin-sekin boshqa valyutalarga o'tib ketsa va premoy bo'lib ketsa, to'g'ri bugungi kunga kelib hozir bu birdan sinmasligi mumkin, lekin 2-3 yil, 5 yil, 10 yil ichida kamayib ketaveradi. Hozir Xitoy kundan kunga kuchayib boryapti va boshqa davlatlarning orasidagi mana mojarolar ham pulni masalan Rossiyaga qo'yilgan sanksiyalar dollar muomaladan kamayishiga barib olib keladi-yu, to'g'ri juda katta bo'lmagan miqdorda bo'lsa. Xo'sh, shu xavotir qanchalik o'rinli sizningcha? Muomaladan kamayish, muomalasi kamayish. Endi bu yerda juda muhim narsa, birinchi ikkita muhim narsa bor. Dollar o'zi dollar deyamaysiz, nimagadir ham nisbatan uni o'lchaysiz. Ya'ni dollar o'zi yo'q, ya'ni dollar yevro, dollar so'm, dollar oltin. Masalan, agar oltin haqida gapirsak, hozir krizning payt butun dunyoda juda ko'p xavotir bor. Bunaqa paytda oltinning narxini o'zi ko'tariladi. Ya'ni chunki bu safe haven deyiladi. Bu oltinga nisbatan. Lekin valyutalar orasida safe haven dollar. Aynan shunaqa paytda juda ko'p noaniqlik bo'lganda, hozirgi paytda mana urushlar bor, ikkita urush kamida ketyapti. Dunyo bo'ylab 110 ta urush ketyapti. Bundan tashqari mana endi kattalardan hamma biladigan ikkita. Keyin masalan hozir выборлар бор Америкада, Ўзбекча сайловлар бор. Бу ҳам жуда кўп таъсир қилади, ноаниқлик, нима бўлишини ноаниқ. Республикамми ёки демократми ўшаларга қараб, шунинг учун шунақа пайтларда, айнан шунақа пайтда олтин ютади, лекин валюталардан доллар ютади. Энди бу битта фактор. Икинчи фактор, бу ерда менимча биз жуда ҳам эҳтиёт бўлишимиз керак. Uzoq muddatdagi narsa bor va qisqa muddatda bor. Uzoq muddatda dunyo sekin-sekin almashadi. Masalan, endi bilasiz, har bir necha asrlarda har xil davlatlar anaqaga chiqadi, nimaga ko'tariladi, ba'zi birlar tushadi. Hozirgi kunda Amerika baribir eng kuchli davlat. Dollarni ular iloji boricha mustahkam ushlashga harakat qilishadi. Endi masalan, hozir ikkita narsa gap bo'ldi. Masalan, tilla haqida gapirdik, gold standard degan narsa bo'ldi. Mana o'shanda nima deydi, tarixga asoslansak, funt sterligini olib tashlash kerak bo'lganda, Amerika dollar taklif qildi, aytdiki, mana har bitta dollar siz aytganingizdek, biz tilla bilan garantiya qilamiz dedi. Bu gold standard deyilardi. Keyin shu narsani epla olishmadi va 70-yillar atrofida shundan voz kechdi. Bo'ldi, dollar o'zi nima deydi, floating, ya'ni o'zgaruvchan, ya'ni oldin agar faqat o'sha dollar qiymati tebranuvchan, agar dollar qimmati oltinga fixed bo'lgan bo'lsa, bog'liq bo'lgan bo'lsa, keyin gold standard olib tashlashgandan keyin, Amerika undan voz kechgandan keyin, mana Shuhrat aytganlardagi bo'ldi, dollarni kursi tebranuvchi bo'ldi. Lekin u masalan neftga hicham anaqa nima deydi, asoslanmagan, mustahkamlanmagan. Neft u umuman boshqa narsa. To'g'ri, masalan, Saudiya Arabiya bilan kelishuv bor, ular dollarda qilishayotgani, u bitta faktorlardan bittasi, lekin hamma arablar bilan. Hamma arablar, lekin aytmoqchi bo'lganim, bu juda har xil narsa, ya'ni dollarni Amerika etishi, mana har bitta bizda chiqargan dollar orqasida mashincha oltin bor deyishi, bu umuman boshqa narsa. A muomaladagi neft bo'ladimi, oltin bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, hammasini uni dollarda olib sotish u boshqa narsa. Bu narsani ham tushunishimiz kerak. Muhim narsa bu yerda qisqa muddat va uzoq muddat. Yana hozir masalan Xitoy haqida gap ketdi. Nima uchun hozir dollarda bo'lmayapti Rossiya bilan
Masalan, Rossiya haqida gapirdik, Xitoyga haqida gapirdik. Chunki sanksiyalar bor. Mana urush boshlangandan keyin Amerika Rossiyaga juda katta sanksiyalar qo'ydi. O'shaning uchun ham Rossiya xohlasa ham dollarda uje afsuski o'sha hamma ishlarini qila olmaydi. O'shaning uchun ham ular boshqa yo'llarni topib, yuanda bo'ladimi, o'zida milliy valyutasida bo'ladimi, boshqa narsada bo'ladimi, shu narsani qilishyapti. Endi agar Amerika bu sanksiyalar bilan sal ehtiyotroq bo'lishmasa, jam bu narsani oshirib yuborsa, o'zligiga zarar qilishligi mumkin uzoq muddatda, chunki o'sha nima deydi, asosiy dollar muomalasi dollardan boshqa valyutalarga o'tib ketishi mumkin. O'shaning uchun masalan, hozirgi kunda mana oxirgi necha 10 yildan ko'proq vaqtda kriptovalyuta ham shuncha juda ham muomalaga juda ham ko'p kirib ketdi. Chunki o'shatda ham nima deydi, dollarni o'rnini bosish uchun. Lekin Amerika buni juda yaxshi ko'rib turibdi. O'shaning uchun ham ular atslejivat qilib harakat qilishyapti kriptovalyutani ham kamaytirishga. Uzoq muddatda, menimcha, sekin-sekin balki u narsa pasayadi, lekin Amerika iloji boricha bu narsani ushlab turadi. Hozirgi kunda mana bu asosiy valyuta, asosiy zaxira valyutasi, buni iloji boricha ushlab turishadi. O'shanga dollar qisqa muddatda to'chna hech qatga ketmaydi, hech qatga sinmaydi. Qaytanga hozir qancha bizda ko'p hozir dunyoda noaniqlik bo'lib, kriz haqida odamlar o'ylasa, dollar shuncha kuchayib ketadi. Kecha men bir katta tahlil bilan tanishdim va eng asosiy joylarni olishga harakat qildim. 11 ta katta sabab berilgan ekan. Xalqaro valyuta shu jumladan dollar ham sinishi mumkin bo'lgan holatlar. Birinchisi bu, ya'ni bu sabablar agar shunday sabablar bo'lsagina sinishi mumkin degan, sinadi degan gap emas. Unda aytilgan noto'g'ri iqtisodiy boshqaruv, siyosiy beqarorlik, xususan Amerikaning o'zida va global konkurensiya bozorlaridagi o'sha holatning o'zgarishi va inflyatsion kutilmalar eng asosiy sifatida belgilangan. Dunyoda har xil nimalar ko'p, endi fitna nazariyalar, konspirologiyalar ko'p. Ularning bir qismini, masalan, shu yerga maqsa izini qarasa, shu Rossiyaga borib taqiladi bu, aniqsa dollarga nisbatan konspirologiyalarni. Endi Anvarbek, qarang, mana siz neftni hozir argument qilib ko'rsatdingiz. Neft kunlik neft bozori 100 million barreldan iborat. Shu ozgina ko'p, ozgina kam, 3 trillion dollar ekan bir yilda. Ha, endi qarang, mana shu 100 million barrel neftni Saudiyaga ulushi 9%. Chunki 9 million barreldan sal ko'proq Saudiya kunlik neft ishlab chiqaradi. Endi Saudiya neftini kimlarga dollarga sotmayapti? Qaysiki davlatlar bilan kelishgan bo'lsa, Xitoy bilan kelishgan bo'lsa Xitoyga, Hindiston bilan kelishgan bo'lsa Hindistonga, lekin mana Yevroittifoqqa umuman hech qachon o'z dollarini sotmagan. Yevroda sotadi. Va Yevroga sotgan. Endi o'zini neft bozoridagi, dunyo neft bozoridagi ulushi 9% bo'lsa va shularning ham oldindan bir qismini o'zi dollarga sotmagan bo'lsa, avvaldan dollarga sotgan ulushi bir 50%dan ham kam bo'ladigan bo'lsa, lekin ruslarda bir gap bor, o chem razgovor deymiz-ku. Bu albatta hech qanaqangi dunyodagi umumiy savdo aylanmasiga ta'siri bir sezilarli emas. Bu ma'noda bu sof shuvaligi konspirologiyalardan biri, dunyodagi moliya bozoridagi sof konspirologiyalardan biri. Va ikkinchi konspirologiya bu, mana BRICS ertaga yangi o'zining valyutasini chiqaradi degan konspirologiya bor. Endi BRICSni ham agar analiz qiladigan bo'lsak, BRICS davlatlari juda ham fragmentlashgan. Bittasi dunyoning u chekkasida, bittasi bu chekkasida. Keyin ularning o'zi iqtisodiy integratsiyalar har doim transchegaraviy bo'laman. Yevroittifoq, masalan, Amerikada ham o'zlarini Kanada, Amerika va nima, Meksika o'rtasidagi iqtisodiy integratsion loyihalari bor. Bular ham mana ko'ryapmiz, transchegaraviy. Mana shunday fragmentlashgan davlatlar, men bir qarab chiqdim, eng katta savdo aylanmasi BRICS bo'yicha Xitoy va Rossiya o'rtasida bo'lgan 23 yil 240 milliard dollar dollarga chaqqanimizda ikkinchi eng katta savdo aylanma 100 milliard dollar Xitoy bilan Hindiston o'rtasida. Qolgan ishtirokchilar o'rtasidagi savdo aylanmasi 10 milliardga ham yetmaydi hattoki. Endi mana shunday real kartina bo'lgan paytda BRICSni qanday bir mifik valyuta chiqarib, u yerdagi dollarni yengib tashlaydi deyish endi o'ta dilettantcha fikrlar. Bilmaganlar uchun bu Braziliya, Rossiya, Indiya va Xitoy hozirgi kunda yana 10 ta umuman qanaqadir nima deydi,
Afrikadagi ham har xil davlatlar qo'shilgan. Ha, menimcha o'shanga sizning gapingizga 100% qo'shilaman. Buni bo'lishi va qachon bo'lsa ham 100 yilmi, qancha yil ketsa ham hali beri katta ta'sir qilmaydi. Menimcha bu yerda siz mana konspirologiya dedingiz. Menimcha bu yerda yana bitta narsa, muhim narsa bor. Endi moliya ekspert sifatida nima deya olaman? Odamlarda mana moliyada ham har xil odamlar bor-da. Investitsiya qiladigan odamlar bor va treyderlar bor. Investitsiya qiladigan investorlar ular uzoq muddatga qaraydi va uzoq muddatli faktorlarga qaraydi, ya'ni fundamental analizga asoslanib qanaqadir baho beradi yoki nimadir fikr ko'rsatadi. Ya'ni o'sha siz aytganingizdagi asoslarga qarab. A treyderlar bo'lsa, bu shunchaki moliyaviy instrumentlarni, dollar bo'ladimi, kriptovalyuta bo'ladimi, aksiya bo'ladimi, farqi yo'q, ularni shunchaki olib sotadi. Ya'ni bugun sotib oladi, 5 minutdan keyin sotadi, arzonroq sotib olishga harakat qiladi, qimmatroqga sotishga harakat qiladi. Va shu insonlar mana shunaqa yengillikda chiqqan narsalar bor-u, o'shanga ahamiyat berishadi. Chunki men yengillikda boshda odamlar tushunmasligi mumkin, qanchalik muhimmasligini, o'sha narsalar moliyaviy bozorda o'sha kichkina nima deydi, qisqa muddatda ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shotdanda o'ynaydiganlar o'zi spekulyant ham. Ha, o'sha da, o'sha aynan o'shatdan kelib chiqqan fikrlarga o'xshayapti bu narsalar. Ya'ni mana shu bu narsa bo'ldi, bo'ldi dollarga negativ anaqa ta'sir ko'rsatiladi degan narsa. Lekin bular juda anaqa qisqa muddatda mana bunaqa narsalar. Mana masalan, ulug'oy moliyaviy bozor olsangiz, hamma narsa har doim masalan tepaga chiqmaydi, faqat pastga tushmaydi. Ular tebranadi, mana bunaqa qilib tebranadi. Lekin yaxshi volatilni bo'ladi. Lekin yaxshi sifatli aktivlar, masalan, dollar ham men o'sha aktivlarga kirgizaman, oltinni ham o'sha aktivlarga kirgizaman. U narsa tebransa ham baribir trayektoriyasi tepaga bo'ladi. O'shaning uchun ham uzoq muddat investitsiya qilsangiz, siz yaxshi joyda kirib, keyinroq yaxshi joyda chiqib ketishingiz mumkin. Lekin agar treyderga o'xshab kirib chiqishga harakat qilayotgan bo'lsangiz, shunaqa fikrlar kelib chiqishi mumkin. Endi mana o'sha 1 yillik BRICS ning o'zaro savdosi, biz aytgan o'sha hali 5 ta davlatning o'zaro savdosi 470 milliard dollarni tashkil qiladi. Bu dunyo savdo aylanmasida tomchining tomchisi. G'arb tahlilchilari, iqtisodchilarining fikri bilan tanishib chiqdim va hozir nomlarini aytib o'tishim hojati yo'q, ular juda ham ko'p. Ularning fikri va tahliliga ko'ra, AQSh dollari global miqyosda eng kuchli pozitsiyaga ega va qulash ehtimoli nihoyatda kam bo'lgan valyuta hisoblanadi. Qaysi hollarda qulaydi? Men yuqorida aytib o'tdim, unga qo'shimcha ravishda aytishim mumkin. Moliyaviy haddan tashqari inqirozlar, mana 2008-yildagi dunyo inqiroziga o'xshagan hodisa yuz berganda yoki bo'lmasa suveren qarz muammolari bu valyutani sindiradi. AQShning o'zidagi bir geosiyosiy keskinliklar yoki bo'lmasa moliya institutlariga bo'ladigan qanaqadir yirik kiber hujumlar buning valyutasini sindirishi mumkin va valyutaga nisbatan o'sha investorlarning munosabati ham buni sinishiga sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni investorlar vahima qo'zg'atadi va unga nisbatan ishonch yo'qolishi. Xuddi sizning holatingizga o'xshash bo'lgan narsa. Ya'ni sizning qatoringizda birinchisiga to'xtalib o'tmoqchiman, krizis masalasiga. Hozir krizis bo'lmayaptimi dunyoda? Masalan, men o'zim qaysi davlatlar bilan ishlayotgan bo'lsam, hammasida krizis holatida, ya'ni ularning har yilligi savdosi yildan yilga tushib ketyapti va bu oxirgi yilda juda ham pasayib ketgan. Ya'ni pasaygan deganda 10-20% emas, ya'ni 70-80% gacha savdosi tushib ketgan, taklif dunyoda ko'payib ketgan, talab kamayib ketgan. Men o'zim ham mana statistikadan qaradim, 538 trillion dollar ekan hozir taklif, ya'ni dunyoda tovar va xizmatlar ko'payib ketgan, talab bundan 130 trillion kamroq. Bu oradagi zazor har doim to'g'ri ozgina ko'p kam bo'lib qoladi, lekin mana dunyo rivojlandi, talab ko'payuvdi, keyin ishlab chiqarishda ko'payib ketdi, neft qazish ham, hamma narsalar, yo'llar, domlar qurish. Va mana endi taklif ko'p, talab kamayib ketdi. Shunaqa paytda dunyoda krizis bo'ladi. Mana 1930-yilda bo'lgan. Yaqinni oladigan bo'lsak, 2020-yildagi pandemiya ham krizis edi, sunniy bo'lsa ham. 2008-yildagi dunyo o'sha inqirozi, ipotechniy krizis. Ushnaqa holatlarda nima qilish kerak? Shunaqa holatlarda tilla sotib olish eng o'sha qisqa vaqtda kam zarar bilan chiqish uchun eng zo'r maqbul yo'l deb hisoblayman. Agar ekspertlar shunga qarshi bo'lishmasa, fikrligini bildirish. Nima qilish kerakligiga to'xtaramiz. Mening fikrim shunaqa paytda tilla olish kerak, chunki o'sha 2008-da ham, 2020-yil pandemiyada ham men ortiqcha pulimni, chunki zavodim 2020-da to'xtadi deb aytdi. 30% abyonga tushib qoldik. Ishchilar ham yo'q, talab ham yo'q, yo'llar yopilgan. Zavod bizda hamma pul mingta ishchilaydi. Nima qilish kerak deganda pul bar bo'sh qoladi, servislarni sotib, tushgan pulga boshqa xomashyo olmasdan hammasini tillaga o'g'irib qo'ydik. Tilla, platina, o'sha kumush nima bo'lsa,
metallarga og'irani narxi tushib ketmaydigan oshsa oshdi tushmasa. Va natijada nima bo'ldi? Natijada o'sha 2021 yil 2 yil tugagandan keyin 30-35% foyda ko'rdi. Likvidligi bo'yicha mana qimmatbaho metallar, tilla deyapsiz, endi u yerda bitta tilla emas. Platini ham bor, almazlar bor, kumush. Ko'proq tilla ishlatiladi deyman. Kumush bor. Ularni agar mana shu uzoq muddatli bir instrument sifatida qaraydigan bo'lsak, aytaylik bir 10-15 yillik kesimda uni volatilligi dollar volatilligidan har doim ko'proq bo'ladi statistikasi bo'yicha. Volatillik degani tushib ketish qiymati. Koronavirus davrida demak, mana shu haligi bir qimmatladi. Esingizda bo'lsa 2020 yili unsiya 2800larga chiqdi, 2860ga chiqdi va keyin kriz tugagandan keyin yana 1780 nechiga tushib ketdi. Bu bunday katta dollar bunday katta volatillikka ega emas. Drag metallarga qaraganda dollar mana shu biz aytgan kesimlarda 10-15 yillik kesimlarda uni volatilligi har doim tradisyon qimmatbaho metallarga qaraganda kamroq bo'lgan. Endi hozirgi perspektivada juda ko'p mutaxassislar katta ehtimol bilan balkim mana shu 25-yili ham qimmatbaho metallar qimmat bo'lishi mumkin. Oltin narxi 3000dan oshadi degan fikrlar bor. Ayrimlar 3100 dollarga chiqadi deyapti unsiyasini. Lekin bu bir qisqa yoki o'rta muddatdagi bir moliyaviy qurol bo'lishi mumkin, foyda manbai bo'lishi mumkin. Lekin mana bu long time'lar uchun bu menimcha maqbul yo'l emas. Buni ham demak o'zining bir chegaralari bor va u yuqori ta'kidlaganimizdek tushadigan bo'lsa u dollarga nisbatan kamroq kattaroq qiymatlarga tushib ketyapti. Oxirgi analizlar shunday. Drag metallar bilan oltinni ozgina ajratish kerak-da, chunki oltin u o'z eng muhim, eng asosiysi hisoblanadi va krizisda to'g'ri insonlar oltinga qaraydi, chunki aynan boya ta'kidlab o'tganimdek, kriz bu nima degani? Kriz degani odamlar qo'rquvda yashaydi degani, ertaga nima bo'lishini bilmaydi degani, dunyoda noaniqlik bor degani, o'sha paytda odamlar qo'rqqanidan o'sha o'zi yaxshi biladigan narsaga pul tikishadi, o'shaning uchun ham oltinni narxi ko'tariladi. Lekin krizda o'zi kim yutadi krizda? Krizda qo'lida naqd pul bor odamlar yutadi. Ya'ni qo'lida bo'ladimi, bankda bo'ladimi? Nimaga? Chunki bu naqd pul bu eng likvid narsa. Xohlagan paytingizda o'sha narsaga borib nimadir sotib olishingiz mumkin. Chunki masalan oltinga borib kvartira sotib ola olmaysiz, yoki boshqa narsa sotib ola olmaysiz. Krizda nima bo'ladi? Krizda odamlar qiynaladi va nochorligidan, muhtojligidan zo'r-zo'r aktivlarni qarzdor bo'lgani uchun, qarzini to'lashi kerak bo'lgani uchun juda yaxshi narsalarni arzonga sotishadi. O'shaning uchun krizdan agar yutib chiqmoqchi bo'lgan insonlar qo'lida yoki bankda naqd puli bo'lishi kerak. Va naqd pul odatda qaysi valyutada o'shaladi? U dollarda. O'shaning uchun ham kriz paytida kakraz dollari narxi ko'tariladi. Va biz hozir shunaqa paytda yashayapmiz. Nimaga hozir bizda kriz bo'yapti? Mana men tushuntirib bersam agar yo'qmasangiz. Demak, siz krizis, ya'ni inqiroz payti oltin yoki bo'lmasa qimmatbaho metallar emas. Naqd pul dollar bo'lgani ma'qul demoqchisiz. Qarang, oltin odamlar oltinga boradi. Kriz paytida oltinni sotib oladi. O'shaning uchun ham oltinni narxi ko'tariladi. Chunki odamlar nima bo'layotganini bilmaydi, noaniqlik ko'p, qo'rquv bor. Lekin krizdan yaxshi chiqib ketmoqchi bo'lgan insonlarning qo'lida pul bo'lishi kerak. Tushuntira oldimmi? O'sha pulga ular juda zo'r imkoniyatlardan foydalanisha oladi. Cash is king degan ibora bor, o'shani именно krizda ishlatiladi. Krizda chunki bu yordam beradi sizga zo'r-zo'r imkoniyatlarni, masalan, bilmadim, 100 ming dollarlik kvartira 50 ming dollarga ham ketib qolishi mumkin, chunki o'sha odam egasi qatqidir qarz bo'lishi mumkin va qarzini tez to'lash uchun u narsani sotib yuboradi. Mana 2008-yilda boya krizlan gapirdik. Katta-katta kompaniyalarning aksiyalarini qarang, narxlari shunaqa pastga tushib ketgan va qo'lida anaqa puli bor insonlar, ya'ni boshqa narsaga investitsiya qilmagan, balki o'sha bankida, shotida puli bor insonlar, naqd puli bor insonlar shu imkoniyatlardan foydalana olishgan. Va naqd pul odatda dollarda saqlanadi. Shunda men anaqa kriz e'tiboring, nimaga hozir o'zi kriz bo'lyapti? Chunki Amerikada federalniy stavka, mana Fed stavka bor, Fed funds rate u ko'tarilgan. Oxirgi bir necha yil ichida u juda ko'p ko'tarilgan, ya'ni 5%dan ko'proqqa ko'tarilgan. Endi bu narsani nima deydi, iqtisodiyot
qiynalib ketyapti. O'shanga shu narsani to'xtatish uchun nimaga ko'tarilgan? Chunki inflyatsiya juda ham baland bo'lgan. Shu narsani oldini olish uchun ko'tarilgan. Endi iqtisodiyot kasal bo'lib qoldi. Amerikaning iqtisodiyoti kasal bo'lsa, butun dunyoning iqtisodiyotlari ham sirozu nima deydi, shamollaydi, chunki virus o'tadi-da hammaga. O'shaning uchun ham shu narsani oldini olish uchun endi stavkalar nabarot pasayadi. O'shanga hozir o'sha noaniqlik bor. Anvar aka, men Shuhrat akaning fikrlariga fakt bilan javob bermoqchiman. Xato fikr berdilar. Tillar hech qachon 2800 bo'lmagan. Bu investing.com dunyoda tan olingan ko'rsatkichlarni beradi. O'sha etotgan paytlarida ham eng ko'pi 1580 bo'lgan ekan. 2020-2019-yilda ham qaradim, 20-yilda ham 1650 bo'lgan ekan. Ya'ni tillar, mana ko'rishingiz ham mumkin, har doim o'sib kelgan. Orada ozgina tushsa ham общий mana 20 yilda yoki 16 yilda oladigan bo'lsak, yo'q, 2020 yilni qarang, 2020 yilda 1650 da turibdi. 2800 ga chiqqandi. Menimcha adashyapsiz. Xullas, mana bu yerda 2000 dollarga mana endi yetib keldi. Ya'ni tilla doim oshib kelgan. To'g'ri, qisqa muddatda doim oshib kelgan deyamiz, chunki mana bu yerda tushib qaraman. Mana bu yerda 20 yilda olsangiz, uzoq long termda, ya'ni uzoq muddatda. Mana bu yerda zigzag. Baribir 2800 degan sifra yo'q, unaqa sifra yo'q. Endi mana yo'q, endi bular ko'tarildi demoqchi bo'ldilar. Yo'q, tushundim, men sifra bilan gapirganda, men aytganimda 20 yilda qaraydigan bo'lsangiz, tilla 500 dollardan mana hozir 2500 ga chiqib keldi. Siz 20 yil bitta joyga pul tiksangiz, 500 dollaringizni 5x qilolmaysiz, boshqa biznesda qilishingiz mumkin. Mana oddiy uyda 30 ming dollar saqlab o'tgan odam 20 yil o'shani dollarda saqlasa, u puli ko'paymaydi, lekin o'shani tillada saqlasa, 20 yilda puli 5 barobar ko'payadi. Deylik, hozir siz 10 ming dollarga tilla olib qo'ysangiz, 5 yildan keyin u tillingiz 50 ming dollarga aylanadi. Sotib olsangiz 49 ming, 48 ming. 5 yilda? 5 yildan 20 yil. 20 yilda. Taxminan aytaman, balkim bu 15 yildadir. Bu yerda ko'rsatgani bo'yicha 2006-yildan 2024-yilgacha tillar narxi 500 dollardan 2,5 minggacha oshgan. Qimmatbaho metallar, mana shu oltinni oladigan bo'lsak, yana bitta katta minus tomoni bor, mutaxassislar yaxshi biladi. U yerda marjada yutqizib qo'yiladi. Masalan, dollarni marjasi bir qandaydir bir yerdagi juda bir chaqallar turadigan bo'lsa, oltinni marjasi, marja degani bu o'sha sotib olingan narx bilan sotayotgan paytdagi tafovut. Tafovut bu juda katta tafovutga ega. Keyin dollar masalan, oltin nafaqat dollar yoki boshqa bir milliy valyutalarga nisbatan agar taqqoslaydigan bo'lsak, likvidligi bo'yicha umuman yonda ham tura olmaydi. Mana bu kishi juda ham to'g'ri aytdi. Nima nafaqat krizislar, umuman har doim eng likvid narsa bu valyuta, ya'ni pul. Likvidligi bo'yicha mana qimmatbaho qog'ozlar, oltinni oladigan bo'lsak, siz uni sotaman desangiz, marja juda katta. Necha foiz? U mana agar ko'chada savdogarlarga borib qo'yadigan bo'lsangiz, ular bir minus 20% beradi. Bu yerda 15-20% tushib ketasiz. Yo'q, siz tilla taqinchoqqa nazar tutasizmi yoki lomni nazar tutasizmi? Yo'q, u lomda 5% yo'qotish. Juda katta yo'qotish. Chunki valyutalarda yo'qotish 20 bilan 5 orasida valyutalarda yo'qotish, mana banklarni banklar o'rtasidagi hali valyuta sotishdagi yo'qotishlar ular 0-0 masalan mana 12 ming, siz bilasizmi endi 12680 bo'lsa, ertaga kurs o'zgarsa 12670 bo'ladi. U 0001, aslida esa 5% deyapsiz. Bu endi katta investitsiyalar uchun kolossalni aql bormaydigan yo'qotish. Tillada yana bitta narsa bor. Mana agar endi hamma men juda ham anaqa yaxshi ko'raman gapirish, detalni gapirish. Agar O'zbekiston nazarda oladigan bo'lsak, O'zbekistonda aslida tillani faqat lom qilib ola olasiz yoki tanga qilib ola olasiz. Bozor yo'q. Ha, bozor yo'q. Barakalla. Likvid degani likvid bozor bo'lmasa likvidnost yo'q. Bundan tashqari siz faqat fizikiy ushlashingiz kerak. Fizikiy ushlashingiz uchun tillarni siz yoki agar uyda safe ushlasangiz bu juda xavfli narsa. Agar bankda ushlasangiz siz bankka pul to'lashingiz kerak. Ba'zi bir paytlar saqlayotganingiz uchun o'sha bankka to'laydigan pulingiz VGDdan ham, ya'ni ko'radigan foydangizdan ham ko'proq bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni bu tarafi ham bor. Bosh og'riq boshqacha aytganda. Bosh og'riq ham bor. Agar masalan, международный boshqa bozorlarni qarasangiz, u yerda endi sal boshqacha. Lekin bizada O'zbekistonda afsuski hozircha shunaqa holat. Uni boshqa anaqasi yo'q. Endi savol mana sizlarga. Hozir krizisda
inflyatsiya oshadimi tushadimi dollar inflyatsiyasi? Ikkigan dollarga mana 3 yil oldin yoki 4 yil oldin 2020-yili men masalan bir mashinani, deylik Cobalt mashinasini 8000 dollarga yoki 10000 dollarga ola olardim. Hozir Cobalt mashinasi 14000 dollarga minimum eng paketi chiqyapti. Ya'ni mana pulim 4000 dollarga kamayib qoldi. Turgan pulim. Odamlar uyda pulini dollarda saqlasin deyapsizlar. U borgan sari kambag'allashib boryapti-ku. Uni qo'lidagi pulga kamroq narsa olyapti-ku. Xalqimizga zarar emasmi? Shuhrat aka, ya'ni berayotgan tavsiyangiz butun millatga 37 millionga qanchalik foyda va qanchalik zarar? Shuni o'ylab ko'raylik. Ya'ni odamlar pulini dollarda ushlab tursa, ular biznesmen emas, ular ta'minlayotganlardagi likvidnostga qiziqi yo'q. Tez olib obrot qilib, bizdagi aksiya bo'yicha ham hech kim aksiya olib sotmaydi, tushunmaydi, qo'rqadi. Ba'zi birlar qadriyatiga to'g'ri kelmaydi. Kriptani umuman qabul qilishmaydi. Kripto bizda tasdiqlanmagan halolligi bizani muftiyatimiz ham. Shuning uchun bizanida imkoniyatlar cheklangan bo'lganligi uchun, ya'ni aksiya yoki kriptovalyutalarga pul tika olmaganligi uchun odamlar krizis paytida eng kam zarar bilan chiqadigan yoki qisman nimadir foyda bilan chiqish uchun tillaga pul tikishni tavsiya beraman. Siz o'tgan shu nuqtai nazardan menga tushuntirib bering. Masalan, men hozir 10 mingga tilla olsam, krizisdan keyin 2 yil o'tdi krizis. Yiliga 15%dan tilla tug'di, 30% tug'di. Aytganlaridagi 10% zarariga sotib olay tillani 2 yildan keyin. Shunda 20% foyda bilan sotib olaman-ku baribir, to'g'rimi? Ya'ni men 30 ming dollar pulimni 20% foydasi bilan 36 ming qilib oldim. Qo'limdagi 30 ming 36 ming bo'ldi. Endi men shu paytda 30 mingga masalan mashina Captiva olardim. Hozir ham 36 mingga Captiva ola olaman nisbatan. Lekin siz aytgandagi dollarda ushlab o'tiraversam 2 yil o'tgandan keyin dollarga nisbatan kuchini yo'qotib hozir tovar ola olmasam 36 mingga ham bo'lib qolmadi-ku. Endi 36 mingga mashina narxi ko'tarilib ketdi. Men 30 ming bilan o'sha mashinani ola olmayapman-ku. Men zarar ko'ryapman-ku. Xalq zarar ko'ryapti-ku bu yerda. Yo'q, qarang. Siz aytyapsiz, o'tgan isbotlab beraman, o'zingizning gaplaringiz bilan isbotlab beraman. O'tgan gal biz shu haqida bahs gap qilgandik, shu mavzuda siz aytdingizki, biz hozir umuman aksiyani gapirayotganimiz yo'q, kriptovalyutani gapirayotganimiz yo'q. Biz O'zbekiston sharoitida eng ko'p hamma biladigan narsa bu ko'chmas mulk. To'g'rimi? Ha. Agarda siz o'shatgan avtomobillar endi men uchun bu investitsiya emas, bu xarajat, bu anaqa nimaga bu qanaqa aktiv? Zarar. Doim narx tushadigan aktiv. Oldin to'g'ri O'zbekiston eng noyob markaz mana dedi bozorida. Aynan avtomobil haqida, chunki bizda monopoliya bor edi, lekin bu narsa hozir o'zgaryapti. Hozir ko'ryapsizlar, shu avtomobillar narxi ham tushishni boshladi O'zbekistonda. Oddiy normal butun dunyodagi avtomobil bozoriga aylandi. Endi biz hozir avtomobilni ham emas, aksiyani ham emas, kriptovalyutani gapirayotganmiz yo'q, biz krizis haqida gapiryapmiz. To'g'ri, mana krizisda agar men boya aytdim, krizisda oltinning narxi anaqa ko'tariladi. Agar xohlasa inson oltinga investitsiya qilsa bo'ladi. Lekin krizisdan juda katta foyda bilan chiqmoqchi bo'lgan insonlarda qo'lida naqd pul bo'lishi kerak. Chunki shunda ular qanaqadir zo'r imkoniyatlar paydo bo'lsa, shu imkoniyatlardan foydalana olishadi. Va o'tgan gal siz o'zingiz aytdingizki, siz o'sha krizisda, esimda yo'q qaysi krizisda, qo'lingizda naqd pul bor edi va siz juda zo'r ko'chmas mulkni juda zo'r narxga sotib ola oldingiz. O'zbekistonda ko'chmas mulk sotib olish imkoniyati bor. Masalan, tadbirkorlarda 10 mingta odam, 37 million odam tushunmaydi, qayerdan olish kerak, qanaqa joy pul tug'adi, qanaqa joy zararga kirib ketadi. Tadbirkorlar uchun to'pa to'g'ri aytyapsiz. Tadbirkor odam biladi u qayerdan yer olish kerak, lekin hozir ko'chmas mulk mana to'xtadi, o'zi narx tushyapti, orqaga qarab ketyapti. Qachon o'zi olish kerakligini ham xalq bilmaydi. Hech kim uni bilmaydi, xalq ham emas. Tadbirkorlar. Yo, tadbirkorlar ham bilmaydi. Ancha yaxshiroq biladi, ularda ekspertlar ham bilmaydi. Ularda intuitsiya bor, ularda fikrlash bor, eski tajribasi bor. Uje miya uje pul bilan o'ylaydigan bo'lib qolganda. Qatta nima joy hozir investitsiyani ko'chmas mulk tomon burish ma'qulroq demoqchimisiz? Yo'q. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, biz hozir любой qanaqadir gap gapirganimizda tushuntirishimiz kerak nima haqida gapirayotganimizni. Tushuntira oldimmi? Agar siz mana krizisda to'g'ri, hozir krizi bor. Agar investitsiya qilmoqchi bo'lsangiz, oltinga investitsiya qilsa bo'ladi, lekin uni ham o'zining minuslari bor, pluslari bor, minuslari bor. Agar krizisdan foyda bilan chiqmoqchi bo'lsangiz, qanaqadir zo'r imkoniyatlardan imkoniyatlarni qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz, unda sizning qo'lingizda pul bo'lishi kerak. Shu pul bilan, chunki siz faqatgina qo'lingizda pul bo'lsa, undan u bilan nimadir sota olasiz. Ko'chmas mulk bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi? Kriz bo'lganda narsalar nima deydi? Eng avjiga chiqqan paytda ko'p aktivlar juda arzonga sotiladi. Ko'chmas mulk ham shunga kiradi. O'zbekistonda masalanda bu oddiy faqatgina anaqa nima deydi, tadbirkorlik emas, hammaga taalluqli gap. Hech kim hech qachon bilolmaydi siz
qachon biz krizisni tubidamiz, qachon biz anaqa bozorni eng cho'qqisida bo'lsa, hech kim bilmaydi, hattoki ekspertlar ham bilmaydi. Sizga любой minta, mana mana shunaqa deb o'ylayman, mana bunaqa deb o'ylayman deyish mumkin, lekin hech kim bilmaydi. Agar bilganda u odam odam bo'lmasdi. Biz faqatgina orqaga qaraganda o'sh bilsak bo'ladi. Mana bu yerda zo'r vaqt bo'lgan ekan, mana bu yerda sotishga masalan, mana bu yerda zo'r vaqt sotib olishga bo'lgan. Hozir suhbatimiz ko'proq shu inqirozlar paytida to'g'ri investitsiya qilishga qarab ketib qoldi, lekin biz aslida dollar haqida gaplashayotgan edik boshida. Shuhrat aka, mana inflyatsiya ham bor. Endi mana Anvarbek hozir avtomobilni misol qilib ko'rsatyapti. Bu yerda hali talab va ma'lum bir tovar nomenklaturalarining, demak, narxining qanday bo'lishi bu albatta shu davlatdagi yuritilayotgan boshqa bir siyosatlarga bog'liq. Mana bu bizda proteksiya siyosati yuritib keldi. Avtomobilning narxi bevosita mana shu davlatning yuritadigan proteksiya siyosatiga bog'liq. Shu hammasida trend berar edi. Shuning uchun hozir mana avtomobil muncha edi, keyin mana muncha bo'ldi deyish bu bozor iqtisodiyotining fundamental qonuni bor, talab va taklif qonuni. Mana shu talab va taklif qonunida uni masalan davlat o'zining shu instrumentlardan foydalanib buzib, sun'iy agarda talabni qisib taklifni ko'paytiradigan bo'lsa, uni narxi oshib ketishi mumkin. Shuhratdagi fikringiz joyida aytib ketaman. Mercedes ham oshib ketgan, O'zbekistonda Germaniyada ham oshib ketgan. Uy bo'yicha yaxshi fikr boshlagan edingiz, uy joy bo'yicha. Ertaga hozirgi masalan 3 xonali kvartira, aytaylik Toshkentning shu atrofidagi, shu periferiyadagi shaharni ichi 3 xonali kvartira boringki bir 80 ming dollar bo'lsa, balkim 3 yildan keyin u 50 yoki 45 ming ham dollar bo'lib qolishi mumkin. Lekin bu mana endi bu dollar. Ya'ni bu oldindan biror narsa deyish qiyin. Yo'q, bu mana shu shu segmentning, ha, uy joy segmentidagi talab va taklifni ga ta'sir ko'rsatuvchi boshqa iqtisodiy trendlar tufayli bo'ladi. Dollar inflyatsiyasi tufayli emas. Bu narsani ixtiyoriy tovar nomenklaturasiga shu o'lchamda qo'llash mumkin. Qo'shma Shtatlarning davlat qarzi mana o'tgan yili butun davlat tarixidagi rekord darajaga chiqdi. Kongressda bu keng muhokama qilinib, agarda o'sha yana qarz, ya'ni ular o'zlaridan qarz oladi, tashqi qarz deyilganda, bu markaziy ularning federal rezerv, ya'ni zaxirasidan olinadi va bu rekord ko'rsatkichga chiqdi. Inflyatsiya bo'yicha ham Qo'shma Shtatlar yana o'tgan yili pandemiyadan keyin va dunyodagi inqiroz bois deyildi, rekord ko'rsatkichlarni ko'rsatdi. Adashmasam 6.8-7% bilan. Dollar yo ma'lum bir valyutaning sinish qonun qoidalariga bu to'g'ri kelyapti bir tomondan. Ya'niki, xuddi shunaqa inflyatsion spiral va davlat qarzlarining rekord darajaga chiqishi bu valyutaning qadrsizlanishiga va sinishiga olib keladi. Va xususan markaziy banklar zaxirani dollarda ushlamaslikka qaror qilishi mumkin dunyodagi. Qanchalik to'g'ri bu? Qarang, bitta bor narsa, lekin buni bo'lgan xavf. Ha, dollarni masalan, nimaga tashqi qarz juda katta Amerikada, bu nima hisobiga qilinadi? Bu masalan, bondlar chiqarishadi, da, obligatsiyalar chiqaradi masalan. Butun dunyo obligatsiyalarni sotib oladi va obligatsiyani eng xavfsizi Amerika chiqargan obligatsiya hisoblanadi. Endi bu bor harf, lekin boshqa hech qanaqa anaqa boshqa iloji yo'q. Ya'ni investorlar, eng katta investorlar qayerda o'tiradi o'zi? Amerikada o'tiradi, da. Eng katta fondlar bu kim? Amerikanskiy pensionniy fondlar, amerikani sug'urta kompaniyalari, ular trillionlab pul nima deydi, boshqaradi. Ular o'sha o'zinikini oladi. Qancha xavf bo'lsa ham, bu menimcha biz uzoq muddatda katta xavf amerikani o'sha qarzi, tashqi qarzi, lekin boshqa iloji yo'q. Endi inflyatsiyani men sizga tushuntirib beraman. Qanaqa ishlaydi? Amerikada da to'g'ri inflyatsiya anaqa tepaga o'sib boryapti. O'sib boryapti. Nimaga o'sib boryapti? Amerikada ular federal rezerv degani o'zi o'sha Центральный банки butun dunyo o'shani ko'rib o'tiradi. Nima qilarkin deb. Butun dunyo. Nimaga? Chunki o'sha Amerikaning stavkalari shunchalik muhim. Birinchi bo'lib Amerika uchun, keyin bu hamma bo'yotgan narsada keyin dalshi butun dunyoga tarqaladi. Endi pandemiya bo'ldi 20-yil. Pandemiya bo'ldi, katta kriz bo'ldi, hamma qiynalib qoldi. Amerika davlati nima qildi? O'z aholisiga prosta chek yozib berdi. Agar adashmasa 1000 dollarmi, 2000 dollarga yaqin odamlar prosta pul olishni boshladi.
Keyin kriz bo'ldi, odamlar pul oldi, odamlar pul olgandan keyin nima qilaydi shu pul bilan? U pulni ishlatgandan keyin ekonomikaga nima beradi? Gaz bosadi. Ekonomikani gazni bosadi. Bundan tashqari, muomalada ko'proq pul bo'lishi uchun Amerika nima qildi? Stavkalarni vapshe pasidi, ya'ni pasaytirgan stavkalarni. U degani, masalan, bizda agar stavkalar hozir borib, kimdir O'zbek bankka borsa, nima deydi, kredit olmoqchi bo'lsa qancha stavkaga oladi? 27-30% to'g'rimi? Ularda 0 atrofida, 0.1, 1-2% mana shunaqa pastda stavkalar. Odamlar shunaqa past nima deydi, narxda kredit olasha olardi. U degani, demak, odamlar kredit olishadimi, pul bormi, nima qiladi odamlar? Pul oladi, arzon-ku pul. Keyin uni ishlatadi, keyin nima bo'ladi ekonomikaga? Ekonomika o'sadi. Ekonomika shunaqa qilib Markaziy bank ekonomikaga xohlagan paytida gaz bosadi, xohlagan paytida tormoz bosadi. Shu stavkalar orqali. Tushuntirdim, monetary policy deyiladi bu narsa. Endi stavkalarni ular gaz berishdi, ekonomika o'sib ketdi, inflyatsiya o'sdi. Chunki odamlarda pul ko'p, odamlar narsa olayotgandan keyin nima bo'ladi? Narsalarga talab ko'p, taklif o'zgarmadi, narxlar o'sib ketdi. Inflyatsiya o'sib ketgandan keyin bu yomon-ku. Endi nima qilish kerak? Davlat aytadi, voy, inflyatsiyani biz kontrol qilishimiz kerak. Xuddi shunaqa o'sha 0 atrofidagi stavkalar 0.25 da agar adashmasam, 0.25 da 5% dan ko'proq ko'tarishdi 1.5 yil orasida. Bu juda katta. Tarixda bo'lmagan. Tarixda bo'lmagan narsa. Bu juda katta narsa. Juda katta narsa, chunki ularning stavkalarini asosida Yevropaning stavkalari ishlaydi, Dubay va butun dunyoning stavkalari ishlaydi. Tarixda bo'lgan 4%liklargacha ko'tarilib turiladi. Endi tarixda yaqin orada deylik, ha, to'g'ri aytdingiz. Mana endi aytmoqchi bo'lganim, o'shaning uchun ham hozir o'sha stavkalarni nima deydi, rezultati natijasida hozir mana kriz sezilyapti. Chunki pul juda arzon bo'lgan, 1%dan pul olyotdingiz, hozir pul juda qimmatlashib ketdi. Birdan qimmatlashib ketgandan keyin nima bo'ladi? Pul qimmatmi? Uje odamlar pulni kamroq oladi, bizneslar ko'p kamroq oladi va nima bo'ladi? Ekonomikaga stop bosiladi. O'shaning uchun ham hozir biz o'sha krizni sezyapmiz. Endi buni hammasi bor narsa, lekin bu bilan buni kontrol qiladigan instrumentlar bor Amerikada. Bemalol shu narsani kontrol qilishadi. Shunga qarab dollarga ham bu narsa unaqa katta ta'sir ko'rsatmaydi, ya'ni uzoq muddatda. Rivojlangan ekonomikalardagi valyutalar inflyatsiyaga uchraydi. Aksar hollarda 3-4%lik nafaqat dollar, yevro ham, boshqa funt sterling ham, endi yena eng kam inflyatsiyaga uchraydigan valyuta, uning sabablari bor. Bu yerda asosan deflyatsiya kuzatilyapti yillar mobaynida, 10 yillar mobaynida. Qolgan ekonomikalarda inflyatsiya bor, lekin uning darajasi 3-4%. Anvar, siz to'g'ri ta'kidladingiz, oxirgi paytlari shu ramkadan dollar chiqib ketdi. Buni biz nima qilamiz? Volatilni bo'lib qoldi-da, to'g'ri tez yo'qotib qo'yapti kuchini. Lekin hozirgi mana shu mavzu bu o'ta shu tor doiradagi mutaxassislar tushunadigan mavzu. Markaziy banklarning pul kredit siyosatini amalga oshirishdagi mana shu haligi remollash stavkasi haqida gap ketyapti. Endi biz tomoshabinlar buni tushunmasligi mumkin. Siz juda to'g'ri ta'rif berdingiz. Haqiqatan ham mana shu o'sish bilan birga stimullash siyosati deyiladi, endi iqtisodda bilasiz, yoki yana boshqa bir nomi arzon pullar siyosati. Mana shu siyosatda iqtisodiy o'sishga erishish mumkin. COVID payti qo'shimcha emissiya bo'ldi. Nima uchun? Mana shu haligi iqtisodiy o'sishni ta'minlab berish uchun. Endi shuning pobochnisi inflyatsiya ham paydo bo'lib qoldi. Endi shu inflyatsiyani, demak, haligi yo'q qilish uchun remollash stavkasi ko'tarildi. Hozir stabillik yuz berganligi uchun FRS stavkani tushirib boshladi. Ya'ni hozir FRS bu Federal rezervna sistema 14 ta xususiy bankdan iborat. Ularning analitiklari aytayaptiki, AQSh ekonomikasi stabil davrga o'tdi. Endi biz trendni o'zgartiramiz-da tushiramiz sekin-sekin deyapti. Bu AQShning ekonomikasining sog'lomlashtirish ko'rsatkichi hisoblanadi va aynan xuddi shunday paytda dollarga ishonch oshadi. Bir narsaga to'xtalib bugun suhbatimizni yakunlasak bo'ladi. Dollarning eng zaif tomonlaridan biri, ya'ni boshqa valyutalardan ham farqli tomoni bu uni qancha bosib chiqarishga qo'yilmagan o'sha taqiq, ya'ni qancha u bosib chiqarilsa chiqarilaveradi va bu turli siyosiy sabablar ortidan juda ko'p miqdorda chiqarib yuborishi mumkin. Eng zaif tomonidan biri sifatida ko'rsatiladi dollarning.
Shunga o'xshagan qanday zaif tomonlari bor va dollarning sinishiga qanday potensial xavflar bor bugun? Zaif tomonlari bor, lekin dollar sinish degan iborani o'zi menga yoqmayapti. Sinmaydi hech qatga. Sinadigan joyi yo'q dollar. Mana endi xalq tilida qadrsizlanishi yoki bo'lmasa muomalasi kamayishi deya qolaman. Mana siz aytganingizdek, boya tashqi qarz bor. Bemalol xohlagancha u pulni print qilish oladi, o'sha chiqarish oladi, shu narsa bor. Lekin bular bor bo'lishi bilan birga yaqin orada kelayotgan bilmadim 15-20 yil ichida ma'lumcha hech narsa bo'lmaydi dollarga. Naborot faqat kuchlanib ketadi, chunki bu aniq instrumentlar qo'liligida bor, Amerikaning qo'lida bor va shu narsani ular juda ham nazorat ustida ushab, bu narsani qo'ldan boy berishmaydi. Ma'lumcha shunaqa. Mani fikrlariga uncha qo'shilmayman, chunki mana 44-yili pound bo'lgan, to'g'rimi? 44-yilgacha dunyo rezervi keyin birdaniga funt sterling demoqchisiz. Funt sterling bo'lgan 44-yilgacha, undan keyin birdaniga u 2-chi, 3-chi darajaligi pastga tushib ketgandek, dollar tepaga chiqib qo'yilgan. Buni o'sha dunyodagi boy kompaniyalar, mana Sabikka o'xshagan, Saudiyadagi trillion dollarlik kompaniya, Microsoftlarga o'xshagan katta kompaniyalar, katta banklar kelishib uni minaga polyarniski yoki boshqa valyutalarga yoki ertaga kriptovalyutalarni biz endi dollar qilamiz yoki dollar rondiga olib chiqamiz deb ular qaror olsa, uje u bir pasda ham o'zgarib ketaveradi. Ya'ni aniq 15-20 yil deb chiqib ayta olmaydi. 3 yilda ham dollar rondiga boshqa narsaga ular qaror berib o'zgartirishi mumkin. 5 yilda ham, 10 yilda ham, 20 yilda ham bo'lmasligi mumkin, to'g'ri, ya'ni. Lekin bu hech kim taxmin qiladigan narsa emas. Gigant kompaniyalar va dunyoni boshqarayotgan trillion pulga ega bo'lgan shu katta kuchlarni birgalashib, shu Bilderberg guruhi bo'ladimi, dunyoni boshqaradigan eng katta investorlar bo'ladimi, shularni birga oladigan qaror deb o'ylayman. Endi Microsoft 44-yilda hali bo'lmagan, Sabik bo'lgan, Sabik Saudi Arabiyani anaqa Saudi Arabistonni kompaniyalar neft kompaniyasi yo'ku, uning egalaridan olma, pul tikuvchi. Rothschild kompaniyalari, Rothschild, Rockefeller, Rockefeller, Habsburglar bor. Ko'p insonlar bor-da, dunyoni boshqaradigan, puli ko'p bo'lgan. Endi bitta narsa aytmoqchiman, 44-yilda o'sha paytda mana Shuhrat aka boy aytganlardagi Britaniyani, Buyuk Britaniyani ekonomikasi qulagan. O'shanchadan funt sterling olib tashlangan va dollar aynan amerikanchilar, o'sha Rothschild bo'ladimi, Rockefeller bo'ladimi, amerikaliklar nima deydi, oldiga olib borishgan. Hozirgi kunda Amerikaning iqtisodiyoti dunyodagi eng katta iqtisodiyot. Amerikaning kompaniyalari Microsoft bo'ladimi, Tesla bo'ladimi, Apple bo'ladimi, Meta bo'ladimi, hammasi eng katta aynan amerikan kompaniyalari va amerikaning kompaniyalari hammasi qaysi valyutada ish olib boradi? Dollarda. Ya'ni ular o'zi chiqib, yo biz dollardan anaqa voz kechamiz demaydi. Shuning uchun ham menimcha unaqa narsa bo'lishi kerak emas va kriptovalyuta haqida gapirsiz, kriptovalyutani o'zi decentralized, ya'ni markazlashtirilmagan, ya'ni global qochuvchi. Yo'q, yo'q, o'tta bitta odam boshqaradigan odam yo'q, o'tta orqasida hech kim yo'q. O'shaning uchun ham kriptovalyuta o'sadi. Blockchain texnologiyalari orqali boshqariladigan narsa. O'shanga betta bu xavf yo'q deb hisoblayman. Lekin yana baribir aytaman sizga, endi oxirgi e'tirozimni bildiraman, keyin bo'ldi. Siz aytganingizdek, xavf yo'q deb Amerikaning kompaniyalari Amerikada o'tiribdi deyishingiz fikringiz qarshiman, chunki multinatsional kompaniyalar ular любой payt shtab kvartirasini o'zgartiradi. Qatta ligota bo'lsa, qatta ularga manfaat bo'lsa, ular Amerikani ham bir kunda tashlab ketadi, Rossiyani ham, Xitoyni ham bir kunda tashlab ketaveradi. Multinational kompaniyalar, MNClar doim ko'chib yuradi. Ular qatta ko'p pul bo'lsa, foyda bo'lsa, o'sha yerga o'tib ketaveradi. Qaysi valyutada ishlash ularga vigidning bo'lsa, ular o'shanga o'taveradi va ularni baribir egalari investorlar, bilasiz, ular kompaniya sifatida bo'lishi mumkin o'zi nomi, lekin ularga pul tikkan investorlar baribir yana boyiga o'sha trillion puli bor insonlarga kelib taqaladi. Amerika 41-yilda Angliya hech qachon o'ylamagan, mani funt sterlingim ertaga 3 yildan keyin yo'q bo'lib ketadi deb, bu yerda uzoq vaqt yoki yaqin vaqtda hech kim aytolmaydi demoqchiman. Ya'ni sizning fikringizga to'liq qarshi emasman, lekin aniq masalan 3 yilda, 5 yilda bo'lmaydi deb aytolmaysiz. 5 yildan keyin ham yuan ham bo'lib qolishi mumkin. 5 yildan keyin yana boshqa Germaniyani, Yevro ham kuchayib ketishi mumkin. Unga hech kim aniq bir narsa fikr bildira olmaydi. Endi ehtimol deylik, mayli 100% demaylik, 99.9% deylik. Lekin hozir siz gapirgan bitta gapingizga qo'shimcha qo'shmoqchiman. Siz o'zingiz aytdingiz, mana katta investor, katta kompaniyalar, katta investor, katta kompaniyalarning investorlari aslida bitta odam emas, to'g'ri, o'tta nima deydi, uni boshqa boshlagan kompaniyani boshlagan inson u investor, lekin qolgan juda katta qismi bu oddiy insonlar investor, chunki ular aksiyani sotib olgan va bundan tashqari katta fondlar va ularni
aksariyati yana bir bor aytib o'taman, hammasi Amerikada. Ya'ni ular chiqib kelinglar bizga, biz Amerikadan chiqib ketyamiz demaydi. Uyimdan uyimni tashab ketaman demaydi. Daje boshqa joyda qatidir ilgota bo'lsa, menimcha hozir hech qanaqa boshqa davlatlarda unaqa zo'r ilgota yo'q, o'tki unaqa demaydi. Ularni anaqa qila oladigan, ko'tara oladigan, chunki bu biz hozir juda katta kompaniyalarni nazarda gapiryapsiz, nazarda tutyapsiz. Ular hech qatga ko'chib ketmaydi. Ular o'sha Amerikada boshlagan ishini fond bozori, endi rivojlangan fond bozor Amerikada, investorlar Amerikada, butun dunyodagi pul Amerikaga borib, o'sha yerga anaqa nima deydi, tikadi. O'shanga bu narsaga men qo'shilmayman. Endi albatta hech narsa abadiy emas, bu ma'lum bir vaqtdan keyin hammasi o'zgaradi. Bugungi kunda dollar stabil va men o'zim shaxsiy fikrim, bu stabillik yana 10 yillarga cho'ziladi. 10 yildan keyin ham 15 yildan keyin ham dollar mavqeyiga soya soladigan dunyoda rezerv moliya tizimi yo'q. Rezerv moliya tizimlari ular juda uzoq vaqt shakllanadi. Demak, mana shu ko'pchilik shu konspirologik BRICS'ni rezerv moliya tizimi shakllantiradi Xitoy boshchiligida deb aytayotgan gaplarni biz yuqorida aytib, ularni bir-bir bilan o'zaro savdosi dunyo savdosidagi ulushi bir tomchining tomchisi 450 milliard 470 milliard dollarlik savdo aylanmasi va dunyoning 60-70 trillion savdo aylanmasini oldida hech narsa emas. Endi mana shu qaysi hollarda, ha, o'ta favqulodda hollarda balkim dollarni bir haliga nima deydi, de facto insoniyat yoki dunyo moliya tizimi voz kechishi mumkin. Bularni ham aytib o'tishimiz kerak, gipotetik shunday xavflar ham bor. Jahon urushi boshlanib, Amerika yadro quroli bilan bombalab tashlansa, bu bir. Yellowstone'dagi hali hamma qo'rqadigan juda katta bir vulqon bor. Shu vulqon ochilib ketsa, u global dunyo katastrofasi bo'ladi. Unda hech kimga dollarni kerak bo'lmay qoladi. Birinchi holatda ham hech kimga dollarni kerak bo'lmay qoladi. Hamma narsa fantikka aylanadi. Hayotning o'zi so'roq ostida qoladi. Mana shunaqa gipotetik xavflar bor, lekin boshqa xavflarning hammasining risklari juda minimal. Bugungi suhbatdan xulosalashimiz mumkin, o'zi ma'lum valyutaning sinishi yoki qulashi bu odamlar qo'lidagi bor bo'lgan pulning qadrsizlanishi va tovar va xizmatlardan foydalanish imkoniyati maksimal darajada tushishini anglatadi va bunga qarama-qarshi tomondagi o'sha ekspertlar, shu soha bilan shug'ullanadiganlar albatta bu o'sha kutilmalarni inobatga olsa kerak. Shunday deb xulosalashni ma'qul topardim. Demak, imkon darajasida biz muhokama qilishga harakat qildik. Bundan buyog'ini albatta vaqt ko'rsatadi, bir nima deyish qiyin va eng yaqin bo'lgan kutilmalar berildi. Bildirilgan fikrlar uchun minnatdorlik bildiraman. Sog' va salomat bo'ling. Rahmat katta.